Ikkinchi partiyamizga liniyasi bor qo'ylardan mana ko'ryapsizlarmi? Basharalarni qaranglar bularni. Mana. Mana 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 mana. Qadrli obunachilar. Bahramjon bugungi toza arashalar qarang, basharalarini. Haqiqatan tozalardan olib kelibsiz-a buni? Hammasini qulog'i butun. Buni qidirib yurib olib kelibsiz shekilli o'zira. Buni olib kelish ham oson bo'lmadi, janob. Xudo xolasa narxlarini obunachilarimizga bomba qilib berasiz. Narxi bor, o'ta arzon bu qo'chqor. Bitta qo'chqori ham bor ekan bitta. Qo'chqor ham liniyalik, soliqlar ham liniyalik. Mana qadrli obunachilar, mana. Mashalloh. Mana qo'ydi, qulog'ini qaranglar. Sifatiga gap yo'q lekin. Qorani ham qarang mana. Qoralar ham chiroyli ekan. Voh. Bular ham birga yetib kelganmi shular bilan? Birga yetib kelgan. Prosta endi ular soliqlar katta. Endi ularda liniyasi yo'q to'g'risi gap. Endi bu qo'zi, hammasi qo'zi. Qo'chqor ham yemini yeb, hammasi qo'zimi bularni? Qo'chqor liniyasi toza. Bahramjon 80 liniyadan. 80 liniyadan. Liniyasiga javob. Garbonoslari ham. Garbonos qarang, quloqlarini qarang mana. Qo'zi hali bular. Qo'zi hali. Gap yo'q. Qo'chqor 80 liniya. To'shiga ham e'tibor berib qo'yamiz. Basharalarini qarang. Liniyasi toza qo'yiladi ekan. Liniya toza, javob liniyasi. Behjolat telefon qilishadi. Soliq qarang. Akalar, soliq qarang. 20 ta boshqa qo'y boqqanda 10 ta bundan baqib qo'ying. Xolasa normalniy pulga sotib olasiz bular. Qo'y qila olib yurgani o'ta cho'tki variantlaridan kelibdi Diyorbek. Bularni soliqlar liniyasi Blandin degan qo'chqorni bolalari. Blandin? Ha, Blandin degan qo'chqorni bolalari bular. Behjol, qoni toza bular, manimcha. Bu hashak qo'yma. O'zi yuzlaridan ham ko'rinib turibdi bular Diyorbek, hammasini yuzi. Lekin narxini o'ta arzon qilib beraman, to'g'risi. Narxini dollarda qo'ymaysiz, so'mda qo'yasiz. Bundan qo'y, birinchi olib kelyapmiz, narxini yo'lda qilib beramiz, to'g'risi. Xudo xolasa. $8, $9 deb. Mana. Boshqa gap kerak yo'q. Yosh oyliklari qanaqa bo'ladi endi? Yosh oyliklari bir 8 oylik shunaqa atrofida. 8 oylik atrofida. Bo'yini nechiga beramiz endi bularni? Bo'yini o'lchab beramiz. Bo'yini o'lchab 10 qo'ydi qaranglar. Bo'ylar 80 dan baland. Yem deb turgan ekan ha bular ham ha. Yem deb turgan. Badani yaxshi ekan-u. Mana obunachilar yerda. To'xtatib. O'z holi turgan yo'q-da. Sal hurkak ekanda qo'ylar. Ha, bu dalada yurganda. 80 dan baland ekan. 84. 84. 5-6 tasini shunda ushlab o'lchab beraylik. Mana. Ushalmagan qo'ylar ekanda bular. Bular bunachilar. 80 85. 85. 80 plyusga olsin. 80 plyusga olaverasizlar, hurmatli obunachilar mana. Lekin zoti toza. Yaxshi narsalar. Buni qo'yam ishonaveraman. Basharalarni yuzlarini ko'rib turibsizlar. Buni qo'yam. O'zi videoga hali bunaqa qo'y olganimiz yo'q. YouTube'imiz ochilgandan beri, kanalimiz ochilgandan beri. Arashan qo'y qora bo'lolmaydi dedi mana. Arashan tozasi mana. Oh, chorsligini qaranglar, buni o'ynab turgan qo'y. To'shini qaranglar buni. Qo'yni qarang. Bu qarang. Badani ham semiz ekan ha. Qorasi mana bunaqa bo'ladi. Mana. Abdulloh obunachilar. Arashan faqat sariq bo'lolmaydi, hamma rangda bo'ladi. Xolasa sifatga qarab soni nechta bo'ladi Diyorbek? Soni 21 dona qo'chqor. 21 dona. Bitta obunachimizga ham bo'laver ekan ha, qo'y qilib baqib olaman degan obunachimiz bor. O'zbekiston bo'yicha telefon qilsa. Mana. Qo'y yuzlarini ko'rib, O'zbekiston bo'yicha yetkazib beraverasiz, xudo xolasa. Telefon qilsa ishlari bitadi. Ha, qo'yni qarang, bu qo'yni qarang to'shini. Bu qarang. Mana, qadrli obunachilar. Mana, qo'yni qarang. Sifat qarang. Uzun ekan ha? Uzun qo'y. Buna qo'yam ha deb kelolmaydi, baramza kelganda olib qo'yishaversin. Ha, hozir bir 80 plyus qo'zi hali bu. Bugun aksa qilib berar ekansizda, narxlarni mo'ljalda, Diyorbek. Mana, bitta bitta o'tganini ham ko'rib olaveringlar. Qadrli Toza qo'y obunachilar. kelib qoldi Baramjon. Videoni qaratingda. Toza qo'y kelib qoldi, narxini baland aytmaymiz. Birinchi olib kirishimiz, xudo xohlasa bunaqa qon tozasi narxini yo'lda qo'yib beramiz. Yengil qilib berasiz obunachilarimizga. Yengil qilib beramiz. Bu necha puldan qilib berasiz endi? Narxini Diyorbek? Baramjon, narxini bor-u. 700-800 bepoyda. 6 million 300 mingdan ketaveradi. 6 million 300 mingdan so'mda, dollarda qo'ymaysiz. Yo'q. 6 million 300 ming so'mdan mana. Hammasini olamiz degan obunachilarimizga ya. Narxi hammasiga u. Bittaga emas, ikkitaga emas. Bir joyga olganga. Bir joyga olgan. O'tib beraman. Qancha ayrini qilib berasiz? O'zi yaxshi Bo'ldi, bering. Bo'ldi endi aytganimiz bo'lsin 6 million 200 mingdan qilib beramiz. 6 million 200 mingdan? Ha, 6 yo'q, 6 million 200 ming. 6 million 200 ming so'mdan 100 mingdan xayrini qilib beraman deyaptilar. Lekin 6 million 200 ming Qirg'izdan ham bermaydi, to'g'risi gap bu qo'yni. To'g'risi gapda. Ha, liniyasi bor. Qirg'izdan bermaydi. Toza qo'y, Bahramjon. Mana qo'ylar bashirasini O'zi ko'ryapsizlar. Qirg'izistondan o'zi Qirg'izistondan bunaqa qo'zi qo'y o'tmaydi Bahramjon. Kamdan kam o'tadi-da. Endi ayda kamdan kamdan qo'zini o'tkazadi. Siz mehnat qilib, qidirib yurib olib kelganingiz uchun Osonmi yo'q yo'q. sizga ham rahmat, lekin bunaqa qo'ylar hadeb ham chiqolmaydi internetga haqiqatdan. Bu kilasiga hisoblasa ham to'g'ri kelaveradi Bahramjon. Badani Yana xayrini qilib berasiz 6 million 200 dan. Diyorbek 6 million bomba qilib beringchi narxni, obunachilar bir mazza qilib qo'yib boqsinchi, liniyani ko'paytirib yuborsinchi. Bahramjon bu kanalni rivoji uchun obuna bo'lib qo'ysa, like bostirsa 6 millionga ketaveradi. 6 milliondan 200 ming o'tib berasiz. Gap yo'q, bor Diyorbek. O'shanda bor ozgina foyda qiladi. Biz rozimiz. Kanalga obuna bo'lib qo'ysin. Qadrli obunachilar. Kanal rivoji uchun. Muhimi liniyasi bor, bu qo'yni ko'ryapsizlarmi? 6 million so'mdan. Tez aloqaga chiqasizlar, bu Boshqa YouTube'ga ham solishtirsin. Bunda qo'z bunaqa liniyasi borda 6 millionni bermaydi hech qayerda. bo'ldi gap Endi yo'q. kanal rivoji uchun bu xolosa qo'yni zo'rdan chiqarib turamiz. Mana ketdi jonabda. 6 million so'mdan hammasini bir yerga olamiz degan obunachilarimiz. Qo'chqorni narxi nima bo'ladi, Diyorbek? Qo'chqorni 8 dollarga beramiz. 800 dollarga. 800 Buni endi dollarda chiqarmasangiz ham bo'lmasa Ha, endi. yo'q, endi bu liniyasi toza o'zimizga Liniyasi ramka qo'chqor. o'tganda bu hashak qo'y emas. Liniyasi toza qo'y, ko'rib turibsiz mana. Hamma yo'q. Toza aracha. Toza arasha. Toza aracha mana, ko'rib qo'ying. Go'shtlari, Basharalari ham. quloq joylashuvlari ham mana. Garbonos qaranglar, qadrli obunachilar. Garbonos ham haqiqiy zo'r mana qo'y. Bu baramja 8 dollarga mayli. Aytganimiz bo'lmaydi. Xayrini qilib beramiz. Xayrini qilib berasiz, chiroyli qilib. Telefon qilgan obunachilarimiz ishi bitadi. Qadrli obunachilar, shoshilamiz. Sotilib ketadi. Qo'y. 21 dona liniyasi bor, toza variantlardan qadrli obunachilar ulgurgan ulgurib qoldi. Bugun aksiya narx bo'ldi lekin. Dollarda chiqaradigan qo'ydi Diyorbek do'stimiz so'mda qo'yib yubordilar. Diyorbek, siz chorvangizga barakasini bersin. Aytganingiz kelsin. Xudo xolasa olib kelib turasiz endi shunaqa liniyadan. Qo'chqor soliq hammasidan chiqadi Bahramjon. Behijolat. Telefon qilishaveradi. Kanalimizda yangisiz, bardavom bo'lsin videolarimiz. Telefon odam ishi bitadi. Buxoro. Qayerda? O'ta uzoq Termizmi, Liber telefon qilishaversin. Просто kelishilgan holda. Buni dastlabkasi Samarqandgacha qilib berasiz. Samarqandgacha, ha, kelishamiz. Lekin Bahramjon videoni qarating. 6 millionni optimiga aytilyapti. Agar kelib olib, ikkita zo'rni ushlab, buni oyog'idan tortib, ammo uni 6 million oldim desa bo'lmaydi. Tanlab olishga kelishamiz, telefon qilishaversin. Gap 1 yo'q. million unaqa emas, kelishamiz. Kelishadi. Telefon qilgan odamni ishi bitaveradi. Qadrli obunachilar, lakasa ham tashlab beraveradilar. Xudo xolasa aloqaga chiqasizlar, qo'y tepasiga kelib ko'rib ham Kelib ko'rgan odamga tavsiya qilaman. To'g'risi gapda videoda qanaqa ko'rinadi bilmadim. Meni kelib ko'rinsa qo'y sifat keyin ko'rinadi. To'ppa-to'g'ri. Qo'yni yuzlari ham top-toza qo'ylar. Mana qadrli obunachilar. Ulgurgan ulgurib qoldi. 21 dona 6 million so'mdan bir joyga Ketaveradi. ketaveradi. Xudo xolasa dastlabkasini Samarqandgacha qilib beradilar. Qolganini kelishilgan holda Hamir, Surxondaryo, O'zbekiston bo'ylab yetkazib beradilar. Ishni bitiramiz. Qadrli obunachilar, chorvangizga Alloh barakasini bersin. Bugunga mana 3 partiya qo'y chiqardik. Xudo xolasa shoshilamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Hammalaringga omad. Biz o'z videolarimizni yakunlayveramiz. Diyorbek, sizni ham chorvangizga Alloh barakasini bersin. Aytganingiz kelsin, like bosib obuna bo'lib qo'ysin. Xudo xohlasa narxlarni oylik qo'yib berib turaman. Xudo xolasa. Behijolat telefon so'rab 1 ming, 2 ming, 3 ming. 24 soat nomerlar ishlaydi mana. Obunachilar yuzlarini bir ko'ringlar. Shu oxirgi partiyamiz Bahramjon. Xudo xolasa keyingi videoda uchrashamiz. Diyorbek, barakasini bersin.